Yılın etti tağa bunu? 97. Ne çıpıl dediniz o zaman bunu? Önde dedemez, o da 2-3 değildir. 97. yıl. 1552'ye belirme yaptı. İçilerini. Bir nar oldu, verin. İyiden çıkaralım, ya. Yok, yok, yok. Yelkesinden pas çıkıyor. Bu akem onu yağacak, oktolarız, onu yağacak. Bu akem onu yağacak, oktolarız, onu yağacak. Köy köyü bu akem, oldu, o mersi, odanı köyüktür. Barca gel, selamun aleyküm azabunatçılar. Bugün Huda Qalası bu kısımda tükürler oldu. 20 iyun, Andijon Moshna videolar kılıp tayyladım. Videoda ötüsü vermeyizler, like basıp, abone olmayan, abone olup hoşlarını sorayım. Hikoyadan iki kısım oldu. Farg'onadan, Andijondan kılıp, troll etkili video kılıp tayyladım. Keyingi videolarda görüşünce. Sağ bo'linglar. Xo'p, aziz obunachilar, 98 yil ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tekoyimiz Andijon mashina bozoridan. Xo'p, holati stanlov rangdagisi. Balonlar yaxshi holati. Kirasiga qanaqa bunda? Kapot kirillovda? Qanaqa bo'lgan? Ja yomon bo'lmaganmi kirasiga? Petnomi? Nomiga sachilgan. Gap yo'q. Hoppa. Motorlari yaxshimi aka? Motor. Oldar qilib butun avto olasa. Rasxoti yo'q. Motorlari yaxshi deyshti. Hop, akkumulyator holati. Hop, balonlarni ko'rsatdik. Korobka nechtalik? 5-inchi skor bormi? Bor, bor, bor. Hop, eshik holati, linoleum, sidinalar ko'rib turibsizlar. Ichlari. Hop, 732 ming yuribdi. 5 talik korobka, magnitofon. Mustang us. Qasini? Bo'ldi aka. Bagajini bu ko'rsatib ber aka. Gap yo'q, qo'yamiz. Bagaj ko'rsatmayman. Zapaskalar bormi? Zapaskalar bor aka. Zapaskalar bor. Yangi balon. Bo'ldi. Narxi necha pul? Narxi aka 24 kami bor. 2400 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Bermaganimiz qancha? 20 ga. 20 ga. Qo'shilsa ketadi. Bitta qo'shilsa ketadi. Variantchi. Variantchi ham endi kelishaveramiz. Misol bir 1000 puli borga 6 oygacha kelishlar, kelishni ham 3 oy. Qancha? 1 oy. 1 oyga picha-micha yetmay qolsa qilib beriladi. Generalni berilami? Beriladi. Beriladi. Telefon raqamingiz? Xo'p,
99'lik 433 40-42 Bo'ldi, telefon qilishadi, bozoringiz bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi tekoyimiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, holatini. Kraska qanaqa bunda? 30% kraska. Qanaqa bo'lgan? Balonlari yaxshi. Balonlar yangi qo'yilgan. Kraskasi qanaqa bo'lgan buni? Kraska tomida bor, mana u yonida bor xolos. Avval anaqa bo'lmaganmi? Holati yo'q. Shira shuyaniga ustiga sepilgan. Bo'ldi, remont. Bezakka motor rasxoti yo'q. Akkumulyator yaxshimi? Yangi qo'yilgan. U bilinib turibdi holati. Xo'p, chokilari ko'rib turibsizlar. Xo'p. Eshik holati, salon qismiga keladigan bo'lsak, bar, chexol, lilolim. Xo'p, Spark rola bu. Spark rola o'rnatilibdi. 550 6000 yurgan. Magnitofon, karobka nechtalik? Karobka 5 ta. 5 ta Pioneer через Bluetooth. Gap yo'q, magnitofon Pioneer через Bluetooth. Xo'p, lilolim chexollar qilinibdi. Bo'ldi. Xo'p, arqa holatlari. Zapaskasi yo'q. Zapaska yo'q. Qo'shib beraman. Qilib beriladi, xudo xolasa. Stokelari. Nechi pul deyapsizlar buni? 2200 kami bor deyapti. 2200 kami bor. Xo'p, yo'lida qilib tushib beriladi. Bermaganingiz qancha? Gap yo'q. Bermagan 18 ga bermadi. 18 ga berilmadi. Ustiga qo'shilib qolsa beraveradi. Beriladi. Generalnichi? O'zimiz nomimizdagi, xolasa generalni, xolasa o'tkazib oladi. Xolasa davering. Xolagan dokumenti yetib. Xolagan dokumenti bo'ladi. Telefon raqamingiz 99 901 65 90. 90. Telefon qilib bog'lanasizlar, aziz obunachilar, chiroyli holatda. Dehqonchilik bu. Dehqonchilik. Foydalanish emas. Telefon qilib bog'lansalaring, xudo xolasa yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Variantga chiqmaydi? Yo'q, faqat naqd. Bo'ldi. Bozoringlar bersin. Telefon charchabdi-da. Tarpedada qolib ketibdi mashinaning tarpedasida. Ashundan keyin qizidigan olib bor. 90 9-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan. Balonlar yangi qo'yib qo'yibsiz aka. Motorlari yangi. Motorlari yangi. Kraskasi qanaqa? Kraskasi motor asbest bo'lgan. Asbest bo'lgan. Asta yuvilmadi, hozir pul zarligi uchun olib chiqdi. Dehqonchilik bu? Pashti dog'oniki, dog'on. Bo'ldi, dehqonchilik pashti. Ana motorlari hamma yo'q, zavodsi ko'r. Changi bilan turibdi. Akkumulyator yangi mana. Akkumulyator yangi. Ko'chilarini ham ko'rsatib qo'ydi. Ko'chilarini ham. Gap yo'q aka. Yangi qo'yilgan. Karobka nechtalik? Karobka bilmayman, 4 talik yoki 5 talik esa. 4 talik yoki 5 talik. Qancha yurdi bu? Yurgan asha spidometrdagi. 611 ming yuribdi. Eshik holati lilolim, o'lik chexol. Bo'lmaganda bepardoz. Bo'ldi. Pul ham bepardoz, 1600 dollarga beradi. Berib yuborishi. Kami bormi? Yo'q, asha. Berib yuborishi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. 1600 dollarga beriladi, xudo xolasa. Ustalar bor, ustalar. Variantga ham qilib beriladi. Yo'q, naqd. Zari. Orqasini ochib beradi. Ha, bir ko'rsatib qo'yaylikda bagajni. Yo'q, yo'q. Faqat tik yo'qdi, ular kanal endi o'tdi. Xo'p. Qolqalar ham endi zavod. Zapaskalar turibdi, arqa holatlari. Bo'ldi, 1600 dollar. Sotiladi, xudo xolasa. Bo'lishi. Telefon qilib bog'lanasizlar, generalni beriladi. Generalni beriladi. Beriladi. Telefon raqamingizdagi 94lik 103 0027. O'zingiz bersangiz. Bo'ldi. 98-yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz Andijon mashina bozoridan stanlov rangda. Ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa aka? Asbest bo'lganmi? Kapotda. Kapot?
Kirillo'da? Daryo mu? Yok. Hoppa. Motor qanaqa yaxshimi? Dolju. Xo'p, akkumulyator. 98-yil. Old arqalar butun bo'lsa. Dehqonchilik bu aka? Dehqonchilik balonlari to'lov yangi. Bitta yangi balon eshik holatda ashibga bo'pti. Lilon polik chihol barlarigacha bor. Karobka nechtalik? 4-talik. 4-talik karobka. Stokalar joyida. 455 000 yuribdi. Magnitofonlari bor. Bagajni ham ko'rsatib beraman aka. Shumkan mashina. Mashina shunga. Xo'p, orqa holatga keladigan bo'lsak, zapasga balon yo'q ekan-a. Orqa holatlari. Bu nima qo'shimcha poliklarimi? Yo'q, boshqa mashina qo'yganmiz, xolos. Ha. Gap yo'q, narxi necha pul aka buni endi? 2300 kami bor. Yo'lida qilib dog'olasa kelishtirib berasa, bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, endi. Birinchi bozor. Gap yo'q aka, variant qachon? Yo'q, variant. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 93lik 447 2887 raqamlariga telefon qila olasizlar. Generalni beriladi aka? Beriladi. Bo'ldi. Telefon qilib olasizlar, bozoringizga bersan aka. Sog' bo'linglar. Telefon qilib olasizlar. Dehqonchilik dog'olasa, yo'lida qilib tushib berishar. Aziz obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tikoyimiz dog'olasa bugun ikki qism bo'lib ketdi. Farg'onadan, Andijondan qilib olyapmiz. Kiraskalari qanaqa aka? Buni asbijit bo'lgan. Asbijit bo'lgan. Xo'p, balonlar yaxshi xudo xolasa. Motor hadovoylari qanaqa? Motor hadovoy kami yo'q. Karobka kami yo'q. Oladi minadi. Akilinator. Oladi minadi. Rasxoti yo'q. 99-yil. Oldi orqalar strashni udari yo'q-a? Yo'q, kalta yo'q. Kaltagi yo'q. Karobka nechtalik? 4-talik. 4-talik karobka, lilolum sidinalar chihol yangi taqilibdi. Vo, tepalar ashibga bo'lgan, polni stoka, stoka, eshik hamma yo'q ashibga bo'pti. Gap yo'q, zo'r holati. 326 000 yuribdi, magnitofonlari bor. Xo'p. Holatini mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa kelishtirib beriladi mashina. Balonlarni ko'rsatdik. Xo'p, orqa holatiga keladigan bo'lsak, zapaskalari turibdi, orqalari tiniq holatda. Choklarida ham svarka, marka degan narsalar yo'q. Chi oma ideal ekan-chi. Yaxshi, zo'r holat. O'ziga tayyorlagan ekansiz-da, aka. Ha, o'zimga tayyorladim, aka. Gap yo'q. Qaysi sizniki? Mustang o'z aka. Yili necha puli necha pul? 2000 ga beraman. Berib yuborasiz. Berib yuborasiz. Gap yo'q aka. Mashina yaxshi holati. Savdolashmadim. 2000 ga berib yuborasiz. 2000 ga berib. Bo'l. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 99-lik. 602. 24 53. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Bozoringiz bersin. 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi tikoyimiz. Xo'p, tirikchilikmi, dehqonchilik bu? Tirikchilikka. Xo'p, gap yo'q. Balonlari holati yaxshi. Kiraskalari qanaqa? Kiraskasi aslan orqa kapotda bor. Orqa kapotda bor. Ichiga o'tmagan. Petnolar bor. Qolgan joyida petno, atak qolgani radnoya. Oldi orqalar butun. Yo'q, shuna. Bular zavodchi holatda turibdi-da, choklar. Delkor akkumulyatori yaxshisidan, motorlari
Rasxoti yo'q, yaxshi xudo xolasa. Ha, motor yangi qilindi. Gap yo'q. Karobka nechtalik bunda? 5talik luksidan. Eshik holati lilolim sidinalar bar bor. 591 ming yuribdi. Magnitofonlari bor. Xo'p, ichlari, stokalari yaxshi, yorug'i yo'q. Butun ekan, ha? Mana. Hoppa. Xo'p, orqa holatiga keladigan bo'lsak, zapaskalar turibdi. Xo'p, choklari, orqa holatlari. Dokument qanaqa bo'ladi bunga? Mashinada bitadi aka. Mashinada bitadi. Hamma vakolatda bor. Generalni? Generalni bo'ladi aka. Bo'ladi, ha? Xolasi nomiga. Xolasi generalni. Narxi necha pul? 2,5 milyon. 2,5 kami bor. Tushib beriladi. Bermaganingiz qancha? 19 ga. 19 ga berilmadi. Qo'shilsa, xudo xolasi ketadi. Ikkini atrofini mo'ljallaysiz. Ha? Ikkinchi teparoq. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 90 lik. 141. 51-10 raqamlariga telefon qila olasizlar, yo'lda qilib tushib beriladi, kelishtirib. Bozoringiz bersan, aka, telefon qilishadi. Xo'p, aziz obunachilar, dehqonchilik 99-yil ishlab chiqarilgan oq rangdagi TK-yimiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan balonlarni yangi qo'yib qo'yibsiz-a? Yangi. Holati xudo xolasa yaxshi. Kraska qanaqa bunda? Kraska to'g'ri o'zining rangida. Polni qanaqa u? Oq. Yo'q. Kraska bo'lmaganmi yo bo'lganmi? Bo'lgan. Qayta. Asbizit bo'lgan. Remont qilingan bir qator qayta. Bo'l. Karobka nechtalik? 5-inchi skorus bor. Xo'p. Ishi holati lilolim polik chexollar yaxshidan taqilibdi. Bari bor 5-talik karobka. Xo'p, yurgani 380 ming yurgan. Magnitofonlari bor. Ichlari, vo, tepalar asfaltga bo'pti. Stokalari yaxshi holatda, ichlari. Xo'p, mashina dehqonchilik eng qizig'i. Aka, motori yaxshimi? Bo'ldi gapi, aka. Akkumulyator holatlari 99-yil. Xo'p, orqa holatda. 14 million polik chexollar qilingan. Aka, ochiq ekan-ku, ochiqmi-ki? Bagajni bir ko'rsatib ber. Aka, bagajni ochib beringiz, ko'rsatib ber. Kalitni ochiladimi? Desam. Ha, bo'ldi. Zapaskalar orqalari yaxshi dur, ha? Ochib ko'rsatdim, mana. Oraga ko'rasiz. Ha, bo'l. Bo'ldi mana mashina. Hoppa. Voy, yotqizsin ham bo'ldi. Qani yotqizing-chi? Hoppa. Vo. Zapaskalar, choklari, xudo xolasa. Yaxshi holat. Narxi necha pul aka? 2300 deyapti. 2300 kami bor. Yo'lida qilib tushib berasiz. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, naqd. Naqqa, ishtirga. Generalni beriladi? Ha, dokument. Bo'ldi, qilib beriladi o'zingizning nomingizda. Bermaganingiz qancha? 18-19 bo'lyapti. 18-19 atrofida. Bermaganiz. Qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz aka? 99-lik 783 54-44 raqamlarga telefon qilib bog'lanasizlar. Yaxshi holati dehqonchilik mashina. Telefon qilib bog'laning. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. 2002-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi ko'rib turibsizlar, TK-yimiz. Xo'p, holatini. Kraskalari qanaqa aka? Polni asbijit bo'lgan. Strashniy udari boshqa yo'q-a?
Xo'p, balonlarni ko'rib turibsizlar. Motorlari qanaqa? Motorlari behijolat, yaxshi deyishdi. Xo'p, Delcor akkumulyatori. 2002-yil. Karobka nechtalik bunda? 5talik. Ishing holati lilolim chexollar ko'rib turibsizlar. Xo'p, rol holati 584 ming yuribdi. Magnitofon. Xo'p, ichlari mana. Stokalari. Xo'p, balonlari, arqa holatlari yaxshi ekan. Xo'p, zapaskalar turibdi, taylari shunka mashinani. Shunka ekan bir qator. Gap yo'q. Buni narxi nechi bilan aka? 17 bo'lsa berib yuboramiz. Berib yuborasiz 17. 17. Gap yo'q. Variant qachon? Variant qachon kelishib olamiz. Oldindan necha pul berasiz? 600-700 desa kelishib olamiz. 600-700 dollar puli borga variantga chiqadi, telefon qilib bog'lanasizlar. Uzoq muddatga emas lekin. Qancha? 2 oy. 2 oyga. Bo'ldi, yaxshi variant lekin bu ham. Telefon qilib bog'lanasizlar, generalni berilami bunga? Beriladi. Beriladi. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 550. 550. 47 77. 47 77 raqamlariga telefon qilib olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, 2002-yil ishlab chiqarilgan mana Stanley rangdagisi ko'rib turibsizlar. Navbatdagi Andijon mashina bozoridan chiroyli holatda. Kirasi qanaqa bunda? Petno. Petno bor. Oo, mana qanaqa chiroqlari. U blizhniyda yonadi. Blizhniyda yonadi? Ha. Daniyda katta yonadi. Nima dedingiz? Kiraskasini? Petno. Petno qayerda? Uyetpizdi bor, sizlar olganmisiz? Ha. Balonlar yangi. Papa. Qo'yganmiz. Motor qanaqa? Motor adoy yaxshi. Yaxshi adoy olasan. Xo'p, akkumulyator yaxshi holati. Karobka nechtalik? 4. 4 ta. Eshik holati lilon polik. Assalomu alaykum. Chexollar yangi qo'yib qo'ydim. Chexollar yangi. Ya, 425 ming yuribdi. Choklari butun. Stoka bo'lmagan. Bu yerda eshik tarafda bitta bor. Eshik tarafda? Bitta. Petno. Yorug'. Ya, no. Og'irmi bu? Turaversin. Xo'p, zapasga bor ekan. Bo'ldi. Choklari. Buni narxi nech pul? Buni 27. Kami bor. Bermaganinglar qancha? Ha, bermagan. 23. 23,5 qo'shilsa ketadi xudo xolisa. Generalni berilami bunga? Berar, hamma yo'q. Telefon. Telefon raqami? 90 lik 540 44 34. Buni yili nechchi? Buni yili 97. 97-chi yil. Kiraskasi qanaqa? Buni uyetbetda bor. Ettabeda bor. Ustiga tekshirib olinishi kerak. Bu ham tirishchilik. Generalni beriladi. Motor, xadovoy, karobkalar yaxshimi? O'zingiz nomingizda. Generalni beriladi. Telefon qilib bog'lanasizlar, hozir ichlarini bir ko'rsatib qo'yaman. Lilolim polik chexollar qilingan, magnitofonlar bor. Yurgani 700 ming yuribdimi? Ha. Ichlari gap yo'q, zapaskalar bordir. Bor, bor. Xo'p, oldi holatlari 97-yil. Telefon raqami shu raqammi? Ha. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa. Narxi nechi pul buni? Narxi 2200. 2200 kami bor. Kelishtirib berasizlar. Gap yo'q, telefon raqamlarni yozib qo'yamiz, telefon qilib bog'lanasizlar, yo'lida qilib tushib beriladi.